تلویز میدن اوشه مثلا برنی بیتوارد چونه ایچه من همون پرافسک دلیم کامر هستم کامر واگن حاضرگی ایدرگیم بسیاره کامر واگن آدم به یزونی گورو یزونی خالونی گورو اونگه مناسبت دلیم Orzuingga intilib yasha. Qo'qon shahar hokimi yoshlar bilan muloqot qildi. Muloqot chog'ida Ma'rufjon Usmonov mamlakatimizda yoshlarning salohiyatlarini namoyon etish uchun yaratilgan keng imkoniyatlar xususida ma'lumot berib, yoshlarning muammo va masalalari bilan qiziqdi. Ijtimoiy tarmoqlarda jonli efirda uzatilgan muloqotni internet foydalanuvchilari ham katta qiziqish bilan kuzatib bordilar. Yoshlar tomonidan bildirilgan takliflarda davlat idoralari faoliyati bilan bevosita tanishish, davlat boshqaruvida ishtirok etish, jamiyatimiz degi dolzarb muammolarni hal etishga o'z hissasini qo'shish istaklari bildirildi. Muammoli masalalardan ta'lim kreditlari, xorijda ta'lim olish xarajatlarini qoplash uchun moddiy yordam ko'rsatish bo'yicha murojaatlar bildirildi. Я бывший ученик 41-й школы, Самидзин Мухаммад Рзо. Я задал вопрос по обучению в иностранных странах по вузам. Я задал вопрос, к примеру, я являюсь студентом нескольких вузов и Узбекистан, как может мне выдать помощь. Но я благодарен Хакиму, что особо определил нам время и ответил на мои вопросы. Мне его ответы понравились, и в дальнейшем он сказал, что поможет поступить в вузах и поможет некоторых проблемах. O'zbek va rus tillarida davom etgan samimiy suhbat chog'ida Qo'qon shahar hokimining yoshlarga berayotgan motivatsiyasi, shaxsiy namunasi yoshlar tomonidan alohida e'tirof etildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi bilan hamkorlikda tashkil etilgan muloqot chog'ida eng qiziqarli va dolzarb takliflar bildirgan yoshlarga Qo'qon shahar hokimining maxsus sovg'alari topshirildi. Men o'z taklifimni berdim, men taklifimni qo'llab-quvvatlashdi. Men taklifim shahar rahbarlari bilan sardorlarni birgalikda bir kun loyihasini taklifini berib o'tgandim. Hokimimizdan juda ham xursandman. Mani taklifimni qo'llab-quvvatlashdi. Juda ham chiroyli o'tdi. Albatta, bu narsa uchun hokimimizga Ma'ruf Azamovichga kattakon rahmat. Muloqot so'ngida ko'ngillilar loyihasi uchun grant sohibi bo'lgan mahalla tizimi mutasaddilari ham e'tirof etilib, Qo'qon shahar hokimining tashakkurnomasi bildirildi.